Assalomu alaykum. Paxtachi mediada tezkor xabar. Samarqandda tarkibida oltin moddasi bo'lgan ruda toshlarini noqonuniy qazib olish holatiga chek qo'yildi. Davlat xavfsizlik xizmati, Samarqand viloyati boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Paxtachi tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tarkibida oltin moddasi bo'lgan ruda toshlarini noqonuniy qazib olish bilan shug'ullanish holatiga chek qo'yildi. Xususan Paxtachi tumanida yashovchi fuqaro 1976-yilda tug'ilgan QB yashash xonadonida tarkibida oltin moddasi bo'lgan taxminan 1100 kg ruda toshlari hamda ashyoviy dalillar mavjudligi aniqlanib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Hozirda fuqaroga nisbatan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda hamda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilishi rejalashtirilmoqda. Bizdan uzoqlashmang, tumanimiz hayoti va yurtimizda sodir bo'layotgan yangiliklarni Paxtachi media orqali kuzatib boring.